Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Mana biz kutgan xursand Sobir Peterda. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Kayfiyatlar, do'stlar. Kayfiyatimiz juda ham a'lo darajada. Xo'xlasam, ertangi bo'lib o'tadigan Peterburgda 1-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan konsertimizni barchalarni kutib qolamiz. Eslamaydi dema, har kun yodimdasan. Izlamasam ranjib yurma jonimdasan. Bir xislati yoqar yo'q ichimda. Lekin do'stim hazil bari yodimdasan. Do'stim deding dunyo yig'ma bari saro. Do'st bo'lmaydi go'zal jonon yoki sharo. Sen bo'lmasang qolaman men yolg'iz sira. Yaxshi so'zlik yuraklardan olinar.